Yigirma millionga ham jon Ona menga 25 nuqta bilan berdi. 2 million qo'shib berdim. Muomalangiz 2 million qo'shib berdim. Endi hozir qarab turing-da, kitobni qarab turing. Kimga tushadi, qochadi hozir. Nechi pul bo'lyapti savdosi? 32 million. 32 million savdosi bo'lyapti akalar, berilmayapti. Mol 6 oymikin, 7 oylikmi? Bering hoji aka, bitta barakasini ko'raylik. Sizni ko'rsatganim yo'q. Bo'ldi, beramiz endi, ozlik qilyapmiz. Endi har doim oz bo'lgani o'zi. Doim oz bo'lgan. Doim oz bo'lgan o'zi. Aka bering, endi buni bor haqiqatni gapirib qo'ydi-yu. Aka 12 million foyda qilyapsiz ekan, bering 20 millionga foyda qilaman deyapti. Bering, 15 ga ham foyda qilaman. Bu tepa-teng foyda qilyapsiz. Bering. Hozir har doim endi rashk emas. So'radimmi mana bir bozorda? Bozorlar ham picha xaridor deng, ularga sotmaymiz, sizga sotaman. Mana erkachi gapirim. Endi olasiz. 33 million, 34 million qilsa ham bizga 2 million. Hali siz aytgan gap bo'lyapti-da aka. Qo'shing, qo'shing. Aka qo'shingchi, qani, aka. Qo'shingchi ko'raylik. Qo'shing. Shaq uzun ekan deysiz. Qiziq qolib turasiz. Ha. Siz necha jo'nimga yaqin odamga 1 millionga qaramayman aka. Allohdan ham bor. Yo'qman. Aka gapirishing. 50 million yo'qman. Tak, tak, tak. Menga qarang. Undan qo'lini sizga o'tib ketgan. Undan Aka bering 500 ming mo'ljalizdan oz o'layotganmiz. Aka ustachilik chiqarib yuboradi. Bering aka. Bu ham foyda qilsin-da. 32 million qo'shing. Qo'shmaydi. 200 ming desam nomardchilik bo'ladi. Boya 32 deb qo'ydim, şey bo'ldi. Qaytmaydi. Bor baraka. Bor baraka. Ey, bor baraka. Qo'shing. Ey! Bu ketsa-da hozir yana xaridor topish kerak-da. Hoji aka, keling. Deganda bering aka. Beray deyapman endi qo'shsin endi. Qo'yapti. Bering 500 ming mo'ljalizdan oz bo'ldi. 28 qilib ham turishadi hali. Bering. Bo'ldi, 4 million oldim. Bobur fermerga telefon qil, Ibrohimjon. Boburga telefon qil. 32 million savdosi bo'lyapti, bermayapti. Picha qo'shib bering deyapti. Yuring, yuring, bo'ldi, yuring. Bo'ldimi? Aka men olib keldim, gapni ochig'i, xursandchilik. Aka siz olib keldingiz, siz yuzingizdan qo'shsin. Yo'q, unaqa demang. Yo'q, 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 yorildi, yorildi bo'ldi. Hey, tashlab qo'ydi bu 25 million. O'zingiz qo'shilaring deyapman. Qo'shing, ey G'ayratjon, men qarang. Mana bu yoq aytgan siz yuzdan qo'shsinchi mana. Ayting siz yuzingizdan. Siz xirmonda bu yoq olib izlanadi hali. Jigaringizni ezib kabob qilib Shashlik qilib yevoradi bola. Bu mana jiyan turibdi, jiyanni o'rnida o'zi bo'lganda hozir berardi. Bu bola berib Bu bolani siqib qonun. G'ayratjon men qarang, o'zingiz qo'shib beringchi. Qo'shingchi joniga. Berib qo'ygan jizolasini berashamanmi? Endi bo'lmaydi. Bugun men ashuncha yaqib qoldi menga. G'ayratjon, men betimga qaraymi? Qo'shingchi. Bola qonniga ham yemaydi ammo. Yemaydi, men o'zim qo'ying, asha yana seshanbaga sho'rva beraman sizga. Birar oy 32 million pulni sizga olib beraman demayapsiz-ku. Bor, bor. Shu bolada bir oy 4 million arzon berdim. Bir oy praski deb olgan. Akalar 32 millionga barakasi bo'ldi. 6 oylik ham molimiz, 6 oylik molimiz. Qanday ketamiz? Bo'ldi, mana shu mol barakasi bo'ldi 32 millionga. 6 oylik akalar. Oypakamgina ham olaveradi. Katta xaridorgina. Savdosi bo'ldi. Necha pul bo'lyapti savdosi? 48 ga? 48 million savdosi bo'lyapti. Yetuk bo'g'oz akalar, yaqin. Ikkinchi qoringa? Ikkinchi qoringa bo'ylari 1.40. Orqasi o'ta baland. Savdosi bo'lyapti akalar. Zo'r. Ikkinchi qoringa bo'g'oz akalar. Olyapmiz. 48 millionga berganimda 48 millionga berganimda kelib berib yubordim. Unaqa bayram. Shpitsinga 100 ming qo'shadi. Ya 100 ming, 500 mingdan ish bitmaydi. 500 mingdan bitmaydi. Ya unaqa. Otinga ham og'ir bo'lmasin. Og'ir bo'lmaydi, xudo xolasa. Barakasi. Molni 60 millionga sotadi. Yurasiz. Mol 60 millionlik mol. Peshonasiga yozib qo'yganimizdek holat, narxi turibdi, ko'ryapsiz. Mol o'ta kuchli ekan. 8 million. Bunday qo'shdi. 8 millionga akalar qo'shyapti ustiga. 60 million deyapti, xudo xohlasa. Ikkinchi qoringa ekan. Yangi blogerlar chiqib qolibdi. Yangi blogerlar chiqib qolibdi. Bu yangisi. Pasha qo'nmagani. Pasha qo'nmagan, tanaga. Bolaxona nima edi seniki? Chorva 11. Borsida o'zi obuna qilib qo'yganman. Keyin nechta bo'ldi kommentariy? Yo'q odam. Chorva 11mi? Ha, rozincha. Bugun kiramizmi? Kirasin bugun? Kiramiz. Yo'q, yolg'on. Chorva bekorgami? Ish ketadi. Abdurres. Nechi pul bo'ldi Soyib aka? 49 million. 49 millionga barakasi bo'ldi akalar. Mana shu molimiz 49 ga bo'ldi. Sotildi akalar. 49 millionga barakasi bo'ldi.